Demak, studentlik loyihamiz bu to'liq aytilganda O'rta Osiyo universitetlari debatlari chempionati deb nomlanadi va ushbu loyihamiz Britaniya parlament debatlaridan ruhlangan holda yaratilgan va bu loyihada o'rtaga mavzu tashlanadi va jamoalarimiz ikki tarafi, ya'ni hukumat va oppozitsiya tarafiga o'tib o'tishadi va o'rtaga tashlangan mavzu bo'yicha bahslashishadi. Ushbu loyiha avvalo bizga yangi volontyorlarni yig'ib olishga va loyihamizni targ'ibot qilishga yordam beradi.